Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu ala rasulihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allah Ta'ala'ya hamdu senalarımız. İki alem serveri Resulümüz, Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'ye durudu tahiyyatlarımız olsun. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Muhterem hanedan ahilleri, köhne Namangan'ın azizleri, muhterem azizler, avvalo bugünlük hanedan'a xonadonda yozilgan ushbu dasturxonga chiroyli tadbirga avvalo hammalaringiz xush kelibsizlar. Bosgan qadamlaringizdan Parvardigor olam o'zi rozi bo'lsin. Alloh taolo o'zi ilhom bersin. Eshituvchilarga Xudo o'zi muhabbat bersin. Xo'p, taomlarni berib bo'lgan bo'lsalaringiz, ozginaga to'xtanglar endi akalar. Ozginaga to'xtab, xo'p, o'sha idish yeb bo'lingan taomlarni ham keyin olaverasizlar. Turib tursa hech nima qilmaydi. Mehmonni oldida turib tursa hech nima qilmaydi. Faqat harakatdan to'xtab, ozgina muhabbat bilan eshitilib turishlik kerak. Chunki pandu nasihat bo'layotgan, amr ma'ruf bo'layotgan joyni odobi shu bo'ladiki, gapirilayotgan gap zoyi ketib qolmasligi kerak. Har bitta inson eshitishlik kerak. Niyatimiz bu joyga kirib savob olish. Xonadon egasining ham niyati shu joyga mana dasturxon yozsam, dasturxonim ustida yaxshi gap bo'lsa, bir yaxshilikka buyurilsa, yomonlikdan qaytarilsa degan niyatlar bor. Savob olishda endi maqsad. O'sha bu amr ma'rufni odobini rioyasini qilmaydigan bo'lsa, unda savob emas, buni teskarisi savobdan bebahra qolib qolamiz. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam etkenler ki yeryüzüde cennet bağları buladı. Müminler toplanıp Allah'ını zikir kılıyken orunlar, müminler toplanıp ahiretini yadını kıptırken caylar, yani şu caylar cennet bağlarından bir bağ dediler Resulullah aleyhissalatu vesselam. Bu gepke işenemize Resulullah'ını hak, daim hak yapırışlar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى ديد الله تعالى يعني بو سلرге юборилган пайғамбар ҳеч бир ўзини ҳавои нафсидан ўздан келиб чиқиб ўзини фикрини бир ўзини нафсидан ўзини ичидан келиб чиқиб гапирмайди إن هو إلا وحي يوحى бу гапирган ҳар биттага бу мен тарафимдан қилинган ваҳий деди Аллоҳ таоло. Demak bu gaplari ham payg'ambar alayhissalomning bu gaplari ham qaysidir ma'noda vahiyda. U zot nima deyaptilar? Mu'minlar to'plansa bir xonadonga bo'lsin, uyga bo'lsin, masjidga bo'lsin, qayerda bo'lsa ham mu'minlar to'planayotgan bo'lsa, Xudo uchun to'plansalar va ana shu to'plangan joylarida Allohni zikri bo'lsa, Alloh deyilsa o'sha joyda. Allohni zikri bo'lsa degan nima degan? Allohni zikri bo'lsa degan o'sha joyda Alloh gapirilsa, Alloh rozi bo'ladigan amallar gapirilsa, ana shu narsaga targ'ib qilinsa, Allohning g'azabi haqida gap bo'lsa va g'azabiga olib boruvchi ishlardan qaytarilsa, shuda endi Allohni zikri bo'lish. Mana shu Allohni zikri bo'layotgan o'rinlar jannat bog'laridan bir bog' dedilar. Men bu gapni ko'p aytaman. Qayerga borib qolsam, mana shu gap bilan boshlaymanki, mana shu Xudo bergan mol dunyoni yaxshiliklarga sarflagan inson qanday chiroyli noz-ne'matlar olib mehmonlarni chaqirib uyda amr ma'ruf qildirayotgan inson qanday baxtli inson deyman-da men endi o'zimga o'zim. Chunki qaysi bir insonning uyida amr ma'ruf bo'ladigan bo'lsa, ana shu xonadon jannat bog'iga aylanib qolar ekan. Endi hadisning ma'nosi shu. Hadisning ma'nosi shunga boryapti, endi qarang. Mana shu joyda nechta odam kelib men gapirib savob olsam, siz gapirib savob olsangiz, hammamizdan shu ishni tashkillab berganiga ham savob oladida uyda egasi. Uydan joy berganiga, dasturxon yozganiga. Mana bu bizni oldimizga go'sht, non va hokazo qo'ygandan tashqari bu joyda amr-ma'ruf
bo'lishiga sharoit yaratib berganiga nima bo'ladi? Savob olar ekanda, ajr olar ekanda. Bugun bir ajoyib voqea bo'ldi mana. Bugun bir hayotiy gap gapirib beray. Bu amru ma'rufga nasibasi qo'shilmaydiganlar ham ko'pda, aytsa. Sizni nasibingiz qo'shilibdi, xursand bo'ling. Shu mana shu davraga kelib, Alloh taolosi sizni shu joyda o'tirg'izib qo'yganiga Xudoga hamd sano ayting. Shu joyga qadamingizni burib qo'yganiga xursand bo'ling. Azizlar, mana shu joyga kelilmayotganlar bor. Kelishni istamayotganlar bor. Mana shu joyda kelib o'tirsa yuragi siqiladiganlar bor. Mana shu joyda diqqat to'polaydiganlar bor. U nimadan? U nafsdan. U nimadan? U Xudo unga hidoyat bermaganidan. Bugun bir qaynata telefon qildi. Ya bir 3-4 kun oldin telefon qildi. Qori yaxshimisiz? Ha, rahmat, Xudoga shukr. Falon sanaga vaqtingiz bormi? Ha, bor. Bo'ldi dedi. Qiz chiqaryapman dedi, qarang. Qiz chiqaryapman. Xudo xolasa dedi, falon kunga falon sanaga, endi o'zimni mahallam edi. Shu kirib, kuyov bolalar kelganda shu kuyov bolalarga jiddiy panu nasihat qilib berasiz. Yoshlarni o'ziga chiroyli qilib, yoshlar bo'lib qilib gapirib bering. To'y haqida, nikoh haqida, oilani boshqarish, bu taloq masalasi bor. G'usul masalasi bor, yoshlar bilishi zarur bo'lgan masalalar ko'p. Xo'p dedim, xo'p aka. Bo'pti dedim, yozib oldim, Xudo xolasa ertadan chiqmaydi inshaalloh. Tinchlik bo'lib tursa kiraman shu mahallam. Kuyov bolalar keladigan soatni menga aytib oling faqat. Nechida 10 da kelishadimi yoki 1 da kelishadimi? Shu kuyov bolalar keladigan soatni menga aytib olsangiz bo'ldi. Deb 3-4 kun oldin gaplashdi. Endi bu o'sha aka bugun telefon qilyapti. Qoraga to'yimiz sal mujmal bo'lib turibdi. Keyingi oyga suriladisa kerak dedim. Endi men aytdim, aka tinchlikmi axir desam. A tinchlik dedim, bir qanaqadir o'zida emas aka, hali nima emas. Endi aytavering men sizni bir hali 300 deyman, nima bo'ldi desam, qori ko'rmaysizmi? Kuyov bolaga ya'ni kimdir orqasidan bir nima qilib aytib, kimdir bir vakil qilib aytib shunaqa kuyov bolalar, kuyov jo'ralar bilan borganingizda shu bitta domla kelar ekan, jinday ma'ruza qilib berar ekan desa, kuyov bola dodilmishdi, men deydi, o'rtoqlarimga konsert olib boraman deb va'da berib qo'yuvdi. O'sha nimaga borib, o'rtoqlarim bilan borib, o'sha yerda jinday o'yin qilib, boshqa qilib, endi o'yin kulga qilib, qistir-qistir qilib endi, qistir-qistir qilib endi bir o'yin qilib kelgan. Men endi nima degan odam bo'laman o'rtoqlarim oldida deb uyga kirib quliblab ro'zno olibdilar. Hayron qolasizda. Men bu gapni aytishdan maqsadim birovni oilasidek bo'layotgan ishni gapirish o'zi to'g'ri, bir jihatdan yaxshi bastur. Demoqchimanki, shu amru ma'rufni qadrini bilmaydigan odamlar ham ko'p ekan. Payg'ambarimiz alayhi salotu vasallam aytib turibdilar, "Ey banda, ey ummat, to'plangin, bitta biladiganing ozgina qolganlarni amru ma'ruf qilib bergin, jannat bog'ida o'tiribsan." Bir misoli. "Iza marantum bi riyadil jannati farta'u." Jannat bog'ini oldidan o'tib qolsangiz, ana shu jannat bog'iga kirib bir yayrab, ana shu joyda bir aylanib kulib oling. Mevalardan yeb oling, maysalarda dumalab bir o'ynab rohat qilib oling, salqinlarda bir o'tirib yayrab oling. Jannat bog'ini oldin o'tsangiz, shu boqqa kiring deyapti Rasululloh. Qalu ya Rasululloh va ma riyadul janna. Sahobalar hayron bo'lib, ey Allohning rasuli, bu jannat bog'lari qanday bo'ladi? Biz bu yer yuzida yo'lda ketayotganimizda qanday qilib topamiz bu jannat bog'larini? Qola sallallohu alayhi va sallam majalisuz zikr. Payg'ambar alayhissalom aytdilarki, jannat bog'lari bu zikr majlislari bo'ladi. Masala bo'layotgan joylar jannat bog'i bo'ladi dedilar. Muhammad ibn Sirin rahmatullohi alayhi bir kuni Basra ko'chalarida aylanib yurib, bir kichkina masjidga kirdilar. Haligi masjidga kirib, 2 rakat namoz o'qidilar. Namoz o'qisalar, qarasalar, masjidni bir burchagida bir yuluq, bir chimdim insonlar o'tirib
Birileri yapırım, hongur, yap böyle yaptı. Karasalar, bitti içlerden sal, böyle diyenlerden, koyanlar yine makale yaptı. Pandu, nasihat kılıp, Kudanı islatıp, ahiretten yapırı oturup. Muhammed İbni Sirin böyle karadılardı. İttifak bulup, endi işleri zarar buldum, başka buldum, masjiddan çıkartıp kaldılar. Şunda, keçesi tüş gördüm dediler karay, Muhammed İbni Sirin. Keçesi tüş görgenimde bir keluvchi meni oldimga kelib, ya'ni bir inson kelib, qo'limdan ushab, Hazrat bugun palon masjidga kirdilar-a kunduzi, ha kirdi. Uni ana shu joyda bir ikki rakat namoz o'qidingiz-a, nafil o'qidingiz-a? Ha, o'qidim. Chiqib ketayotganda, o'sha masjidni bir burchagida bir yuluq, bir 5-6 odamni ko'rdingiz-a? Ha, ko'rdim. Nima qilib turdilar, Xudoni zikr qilib Horatda yonni qilib o'tirishdi. O'sha insonlar uchun nimaga o'sha insonlar bilan birga borib nimaga o'tirmadingiz? Nima sizni ana shu insonlar bilan o'tirishlikdan to'sdi? Ha, endi shu ishim boshqa dunyoyi muhokaza. 7 qavatni ustidan Allohning eng muqarrab farishtasi Peygamberlerge vahiylerini apışı ediyorum farişte. Allah Ta'ala Kur'an'da emin, işançlik, kavi, küçülük. İnde zil arşi mekin, Allah'ın huzurda uzgarışı onu bar bu yani fariştesi. 70 minde kanatı bar farişte. Farişteler ne en seyyidi? Cibril aleyhisselam 7 kavat asmanı üstüden ana shu davraga hozir bo'lib turgan edilar. Siz o'sha yerda bo'lib qo'shilmadingizlar qani. Endi bu Muhammad ibn Sirin tobiin bo'lganlar azizlar. Bu zotni bu tushlardan ham bir hikmat ola bilishimiz mumkin. Hayni tushku demas, Muhammad ibn Sirin azizlar tobiin deb turib kim aytadi? Sahobalarni ko'rganlarda aytadi. Peygamber aleyhisselam menden keyingi insaniyette en yaxsi menden keyingi asır, yani sahabeler asırı. Ondan keyingi asır, yani tabi'inlerde asırı. Ondan keyingi asır, sümmellezine yelunahum, üçüncü asır, tabi'a tabi'inlerde asırı. Ondan koyanı bir-bir bilen ıhtılah bulup, düşman bulup, bir-biriye şuna kabul gider diyenler. Üçte asırdı, salahiyatli buluşunu Resulullah aleyhisselatü vesselam hayatlı gider. Güvah verip etkenler. Menden keyingi en yakşı adamlar bular kim? Sahabeler. Ondan keyin tabi'inler. Ondan keyin tabi'a tabi'inler. Demek Muhammed İbn Sirin Peygamber aleyhisselam ularını salih ekenliğe güvahlık bergen tabi'inlerde davrida yaşayanlar. Özleri hem tabi'in bugünler. Hudaya yakın insanlar bu tabi'in degen çünkü katta makam ayızlar. Katta makam. Demakçı bulayken yapayım ki bu uluğ zatlarını körgen tüşüyem, etken yapayım, nihayette purmana, müfessir bugünler, muhaddis bugünler, güdayem dinge, İslam'ge köp, demek uşa hadis ilmege, tafsir ilmege güdayem keyinge evlatlı yetip girişi, katta kısa koşken uluğlardan Muhammed İbn-i Zil. Karin, Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam başka hadiste, İlim meclisi, zikir meclisi buluyken cahillerken Allah'ın ferişteleri kirişini etkenler. Allah'ın sayyah ferişteleri buladı. Yeryüzü de meşnekengi cahillerini aktarıp yürüdü. Meşnekengi cahillerini. Aktarıp yürüdü. Bitteleri şu Osmanlı'nın kirli tofbasa bol, körpbasa bol. Yani tepemiz aşağıya. Tasavvur kurayım bana hazır. Şu tepemizden şu ferişteleri otupbasa eğer. İyi bana. Bana bu hanedanda. Halumu bu yetekun bana. Biz izle büyüyen nasıl taptik bana. Huddi ki bir hazineni tofagende. Biz bir yakşinesini tofasya koyan dostlarımız ki o esmercan, taşmercan bana metteye. Biz ahtaraya gidense metteye geldi miyiz o? Uşun akıllı bitti farişte hazır bu pasa bu oldu. Koyanlarını çakırandı. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam hadiste farişteler kirişini mutlak, umumi kalem etkitkenler. Farişteler geliyordu, lakin Cebrail aleyhisselam kemiydi, Cebrail'de işi yok demeliler ki. Demek ki Muhammed İbn-i Sirin'de bana uçlardan kep çıkıyorum bu şey. Bu cahaya Allah'ın hemme farişteleri, hatta Cibril hem, ve hatta Mikail hem, hatta ondan hem uluğ
Ondan ham demak o'sha ulug'likda martabalikda Jibril alayhissalomga yaqin farishtalar ham hozir bo'lar ekanda. Uyingizga xursand bo'lasiz, "O, palonchi domla keldi. Yo, palonchi xoraga keldi." Uyingizda Jabrol alayhissalom ham mehmon bo'lib tursa qanday baxt bu narsa. Aytsam, buni tushungan odam tushunadi bu gapni. Endi bitta gapda deb ko'rishim mumkin, lekin buni tushungan odam tushunadi. Allah Ta'ala'nı vahiy farıştası ya. Yeryüzüde insaniyette en yaxşı peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bu sene kainatta, osmanda Allah'ın farıştalarını en uluğu Cibril aleyhisselam. En uluğu. Allah Kur'an'da bir nece uğrunda, bir nece uğrunda Cibril aleyhisselam'da maktayın. Kim Allah'a Cibril'ye kafir bulsadıp Cebrail aleyhisselam'ın namını alayda etip gitken sureyi Bekara'da. Bu yan uzatı kaccali şa'nı uluğuluyye dalalete gendin. Peygamberimiz aleyhisselatü vesselam ettiler ki Allah'ın seyyah farişteleri buladı. Ular yerde üstte seyir kılıp, seyyahri kılıp şuna kengi devralarını izlep yuradılar. Eğer birileri topu olsa koyanlarını çakaradı. Bu cahide ayak koyanı cahide komedi farişte tulip gidendiler. Allah'ın rahmet ve bereket farıştaları tolip gidiyordu. Son bu joydan Allah'ın huzuruya kütarlışan. Bu farıştalar kirib, mana o'sha osmondan kirib, mana shu joyga hozir bo'lib, bu joyda o'tirgan insonlarning haqqiga istig'for aytib, duosiga amin deb Alloh taoloning huzuriga ko'tarilurlar. Parvardigor olam ulardan so'raydi farıştalardan. Bandalarimni qanday holatda tark qilib keldingiz? Ya'ni bandalarni qoldirib, meni huzurimga ko'tarilib kelayotganingizda bandalar qanday holatda edi? Qaysi ish bilan mashg'ul edi? Nima ishda ustida edilar? Farishtalar aytdiki, Parvardigor olam, bandalaring to'planib seni yodingni, seni zikringni qilib turishgan edilar. Alloh taolo so'raydiki, mana yodimda qilishim, mana zikrimda qilib turishgan bo'lsa, ular hayotlarida biror marta mani ko'ribdilarmi? Ko'rganmizmi sizlar? Hayotingizda biror marta Xudoni ko'ribsizmi? Farishtalar aytdilarki, "Yo'q, Allohim, ular seni payg'ambarlaringga ishonib, olimlarning gapini tasdiqlab, qog'ozda, Qur'onda dinlarini topdilar va Alloh senga ko'rmagan holatlarda iymon keltirdilar." Ko'rmagan holatlariga senga ishonib, seni zikringni qilib, seni yodingni qilib o'tirishibdi. Alloh haq subhanahu va taolo yana so'raydi o'sha farishtalardan. Hozir mana shu joyga hozir bo'lib, Xudoning huzuriga ko'tarilgan farishtalar. Xo'p, ular to'planishlari, meni zikr qilishlaridan biror maqsadlari bordir? O'zlaridan o'zlari bastur. Biror niyatlari, biror g'oyalari, biror maqsadlari bordir, matlablari, maqsadlari. Farishtalar aytdiki, Parvardigor olam albatta bor. Albatta ularning maqsadi bor. To'planib seni zikringni qilishdan maqsadlari seni nimang? Jannating. Seni jannatingga kirish. Jannatda Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga qo'shni bo'lish. Jannatdagi alvon-alvon ne'matlaringdan nasibador bo'lish va eng asosiysi seni jamoaningni ko'rish. Albatta maqsadlari bor. U to'planib, Allohim, seni zodingni zikringni qilib turgan bandalarning albatta maqsadlari bor. Yana bir maqsadlari do'zaxingdan qutulish, do'zaxingdan ozod bo'lish. Do'zaxingdagi azoblardan uzoq bo'lish. Alloh taolo so'raydi yana. Xo'p, ular jannatimni so'rab turgan bo'lsalar, do'zaximdan panoh so'rab turgan bo'lsalar, ular hayotlari davomida biror joyda, biror o'rinda jannatni ko'ribdilar yoki do'zaxni ko'ribdilar? Ko'rganmizmi azizlar biror joyda? Jannatni ko'rdingizmi? Kim ko'rdi ichimizda? Yo do'zaxni ko'rdingizmi? Ko'rmasdan so'rayapmiz Xudodan shu joyga o'tirib, mana Allohni uzoq yaqindan kelib shu joyda zikr qilib, Allohni yodini qilishimizdan maqsad jannat.
Maqsad dozaqdan panoh, dozaqdan ozod bo'lish. Ko'rmadik. Ko'rmagan holatda iymon keltirdik. Mana shuni farishtalar aytadilar. Parvardigor ular seni jannatingda ko'rgan emaslar, dozaxingda ham ko'rgan emaslar. Ko'rmagan holatlarida iymon keltirishib jannatingga rag'bat qilib turishibdi. Ko'rmagan holatlarida iymon keltirishib dozaxingdan panoh so'rab turishibdi. Mana shu holat Allohga juda xush kelar ekan. Shu joyda biz o'tirishimiz, yig'ilishimiz, bu joyda Xudoni zikr qilishimiz, Xudoni jannatni so'rashimiz, Xudoni dozaxdan panoh so'rashimiz keraklar azizlar. Shu majlisimiz ham xuddi mana shu hadisda aytilgan ilm majlisiga o'xshasin. Biz ham Allohdan bir jannat so'raylik, amin deylar. Jannat so'raylik. Jannatdagi ne'matlarni Xudo nasib qilsin. Havzi Kavsardan Rasulimiz alayhi salatu vasallamni qo'llaridan ichdi, nasib qilsin. Xudoni jamolini nasib qilsin. Ko'rmasdan iymon keltirdikman. Ko'rmasdan Xudoni ishonib zikr qilib turibmiz. Ko'rmasdan dozaxga ishonib dozaxdan Xudodan panoh so'rab turibmiz. Ha, Xudo xolasi. Ana bir xil bo'ldi inshaalloh shu hadis bilan. Bu joyga hozirki hozir bo'lgan farishtalar ham Allohning huzuriga ko'tarilib, xuddi shu holatda Allohga yetkazayotgan bo'lsa, ajab emas, ha, Xudo xolasa. Alloh o'zi ko'rib turguvchi zot, bilib turguvchi zot-ku, lekin bu hadisda shunday deyladi endi rost. Bu narsa Allohga juda xush kelar ekan, Alloh yaxshi ko'rar ekan. Alloh sevinib ketar ekan bu holatdan. Ya meni ko'rmay iymon keltirsalar, bu bandalar. Jannatimni ko'rmagan holatlarda so'rasalar, do'zaxni ko'rmay panoh tilasalar. Bo'lmasam shunchalik bo'ladigan bo'lsa farishtalarimiz siz guvoh bo'ling. Ana shu zikr ilm majlisiga qatnashayotgan hamma bandalarni hamma gunohlarini kechirdi bo'lmasa. Bu hadis bu azizlar. Mana turibdi kitobda. O'sha so'rayotgan, ko'rmay so'rayotgan jannatlarni bersam beribman o'shalarga. Kamayib bo'lamidim mani mulkim? Men kambag'al bo'lib qolamidim? Jannatimni bepoyon yaratgan bo'lsam bu dunyoda eng darajasi past oxirida shu sudralib kiradigan mu'minga ham bu dunyoni shu jannatdan shuna yer tegadiki bu dunyoni 10 marta ko'paytirsam undan ham katta bo'ladi deydi. Bu dunyoda 10 sotik namaganda sentrida 10 sotik yeringiz bo'lsa qanaqa baxtlisiz. Endi butun boshli jannatda shunday qasrlaringiz bo'lsa. Shunchalik bo'ladigan bo'lsa berdim o'sha mana zikr qilib turgan bandalarim. Jannatni berdim. Shunchalik bo'ladigan bo'lsa, ko'rmay iymon keltirgan bo'lsalar, do'zaximdan ularni ozod qilim hammalarini. Farishtalarim, sizlar shunga guvoh bo'ling, izzatim va jalolimga qasam ichib aytaman bu gapimni, dedi qani. Shunda Allohdan shunday marhamat bo'lib, Alloh taolo shunday bandalarini kechirib turgan paytda farishtalar aytuvlarki, Parvardigor olam, ularni ichida bitta adashib kelgan banda ham bor. O'zimiz shevat aytsak, bir gandiraylab kelib qoldi. Yo'lda, mahalladan o'tib ketayotgandi, ishdan qaytayotgandi. Ishdan qaytayotgandi. Qarasaki, bu mana bu xonadonda nima bo'lyapti? Ozgina yig'im, nima bo'lyapti? Kim bu yerda deb kirib qoldi. Va natijada bu zikr majlisiga qatnashib qoldi. Xato qilib bir gangirab kelib qoldi bitta odam. Farishtalar aytmoqchiki, "Ey Allohim, qolgan bandalarni kechirding, o'sha hali xato qilib yangirab kelib qolgan banda ham kechiriladimi?" Demoqchida endi farishtalar. Shunda Alloh taolo marhamat ustiga marhamat, fazl ustiga fazl, ne'mat ustiga ne'mat o'laroq yana marhamat qiladiki, ana shu mani zikr qilib turgan bandalar shunaqangi saodatliki ular. Ular shunaqangi baxtli odamlarki, ular bilan kim billa o'tirib qolsa ham ularni baxtidan yuqadi. Innahum qawmun la yashqa jalisuhum deb keladi hadisda matnida arabiyda. Ya'ni u Allohni zikr qilib turgan qavm, biz qavmimiz endi bitta, bir yuluq, bir 50 ta 60 ta odam o'tiribmiz. Ular shunaqangi qavmki, ular bilan billa o'tirgan ham hech qachon ikki dunyoda baxti qaro bo'lmaydi. U ham saodatli, u ham kechirilib ketadi. U ham o'sha qatorda gunohi mag'firat bo'lib ketadi.
İçimizde var acaba nima bo'lib kelganligi. Adashib kelib qolganlar bor-da. Adashib kelib qolsa ham gunoh kechilib ketar ekan-da qarang. Xudoning marhamatini ko'ryapsizmi? Endi bu hadisda amru ma'rufga kelgan insonni bu majlisga hozir bo'lgan insonni gunohi kechirilishiga dalolat. Endi bundan ham bir ajib, bundan ham siz u menga yoqadigan bir hadis bor. Rasulimiz alayhi salatu vesselam marhamat qildilarki bir o'rinda mu'minlar to'planib Allohni zikr qilsalar, Allohni yod etsalar, siz bilan menga o'xshab osmondan bitta farishta turib nido qiladi. Humu vaqat buddilat sayyiatukum hasanat. O baxtli qom. Osmondan turib nido qiladi shu Xudoni zikr qilib turgan kimga? Odamlarga. O baxtli qavm, ey saodatli qavm. Alloh taolo hamma gunohlaringizni kechirib, o'rniga u gunohlaringiz o'rniga savoblar yozib qo'ydi-ya. Qanday baxtlisiz-a? Qanday Xudoni marhamatiga erishgan insonlarsiz-a? Chekkacha chekib kelgan bo'lsangiz, Xudo o'chirib turib, uni o'rniga nima? Savob yozib qo'y. Shekkacha benamoz kelgan bo'lsangiz, o'shani o'chirib turib, undagi Xudo savob yozib qo'y. A biz nima qilamiz? Amr ma'rufga kirib, asa yuragimiz erbay, bay bay bay, hay hay deb ko'zlarimiz yoshlanib, mazza qilib o'tiramiz-da, chiqib yana chekaveramiz. Chiqib yana ichaveradi odamlar. Chiqib yana benamozlik, yana chiqib bir o'ndirini olgan, yana g'ibat, yana chaqimchilik, yana qo'shniga azor, yana o'sha mana shu o'ringa kelsak, gunohlarimizdan kechirilib, hozir o'rningizdan turing-da, yengil turasiz. Yengil bo'lib qolasiz qanaqada yayradigan mazza qildigan qalbimiz o'sha qalbingiz yayraganini u nimadan alomat? Bu yelkangizda gunohlarni Xudo bir o'chirib turib undiga savoblar yozib qo'yganidan osmondan bir farishta turib u hech bir sharti yo'q. Keldingizmi, eshitdingizmi, qarab jim o'tirsin, muhabbat bilan eshitib o'tiribsin. Bo'ldi, siz bu ilm majlisiga qatnashsiz, gunohlaringiz kechirildi. Osmondan haligi farishtasi nido sizga bo'ladi albatta. O baxtli qavm, Alloh taolo gunohlaringizni kechirib, o'rniga savoblarni, ajrlarni yozib qo'ydi. Humu turinglar o'rningizdan. Xudoni barakasi, Xudoni saodati, Xudoni rahmati ustingizga ingan, yoqqan holatda o'rningizdan turinglar deb nido qilib turar ekan bitta farishta. Endi bu hadisda qarang, gunohlar kechirilishidan tashqari o'sha avvalgi kechirilgan gunohlarni o'rniga savoblar, ajrlar, hasanatlar yozib qo'yish aytilyapti. Bu gaplar, azizlar, bu o'ylaylar bo'lyapti azizlar. Bu endi shu mana kuyov bolamizni hurmatidan endi Muhammad o'g'illi bo'libdi, Muhammad Amin qo'yibdi. Shuni hurmatdan endi dasturxonni ziynati uchun bu uyga bir chiroy bo'lsin uchun gapirgan gapimiz emas bu gaplar. Bu gaplardan ibrat olish kerak. Deya o'tirib, shu yerda o'tirib yem mana domla shuncha gap gapiryapti. Oho. Nechta hadis aytib tashadi misolni. Nimaga? Ya'ni amru ma'rufga qatnashgan insonni gunohlari kechirilishi qani shuna bir fazilatli ulug' davraga kelib qopmana. Allohni mana shu joyga kelib men bu suhbatni eshitganimga shuncha Xudoni fazilati marhamat Alloh menga shuncha fazil qilib turdi. Shuncha Alloh menga marhamat qilib tursan. Nahot endi men yana o'sha eski gunohimni yana chiqib qilamanmi endi? Shu ma'ruzadan keyin yana shu ishni qilamanmi? Shu nasihatni eshitib turib mana Xudoning shuncha marhamati borligini bilib turib, hozir mana yengil bo'lib qolgan mana dilim yayradi, mazza qildim, eshitdim. Etim junjukdi, boshqa bo'ldi. Ikki farishta kelibdi, mana haqimga duo qilibdi, gunohlarimni kechirib. Endi uyalay, endi bo'ldi endi. Endi qimay endi shu gunohni. Tashaganim bo'lsin shu sigaretni. Shu nosni tashaganim bo'lsin. Endi namozni boshlaganim bo'lsin. Endi ham boshlayman namozni. Bo'ldi, o'sha menga bitta o'sha tutab turdim, kimdir puf qilsa yonib ketdi degan holat dedim. Shunaqa o't bo'ladi-ya. Tutab turadi, ozgina yelib bo'lsangiz, guvot yonib ketadi. O'zim mana tutab turdim shu kunlarda. Shu kunlarda shu kimdir shu menga shu ozgina sal nuqib olsa bo'ldi bo'lib turdi. Mana endi mashq qora ekani shu gapi. Chekka kelgandagi eshitgan suhbatim shu nima bo'ldi? Ozgina bir nuqish bo'ldi menga. Xudo xolos. Boshlaganim bo'lsin shu namozni. Tashlaganim bo'lsin shu gunohni. Men tashlamayman Xudo uchun. Juda tashlayman.
juda tashvishda qo'lingizdan keladi. Alloh o'zi o'sha gunohlarsiz yashashingiz uchun yaratgan. O'sha gunohlarsiz yashashlikka bizni moslab yaratgan o'zi. Shu aroqni ichmasak ham uni o'rniga qancha shirin-shirin ichimliklarimiz bor. Nimasi yoqimli u achchiq narsa. U tutunda chekmasangiz nima yasholmaydim odam o'shasi. Yoki Bomdod mahallada o'zi avtomatik hamma bitta uyg'onadi. Alloh o'zi bandasini namozga shunday bir xuddiki bir haliga yuzini nimaga moslab yaratgandek, xudo shunday yaratgan o'zi. Biz xolos relisdan chiqib ketamiz xolos biz. O'zi Alloh o'zi relisga bob qilib yaratgan biz. Ey, o'zi relisimizda ketsa ham bo'ladi. Ibodat qilib, xudo deb bismilloh deb zikr aytib boshlab. Yerlar endi u avvalgi qilgan gunohlarimiz endi yana chiqib buncha gapdan keyin kim qilsa eng behayo, eng uyatsiz banda shu bo'lar. Shuncha gapni eshitib turib yana qilaveradigan bo'lsa, hali sufey sanga dedi-yu, o'sha banda ashi bo'lar dedi. Beti qattiq gap ta'sir qilib million odamlar odam bo'ladi-yu. Behayo, uyatsiz odam bo'ladi. Uyatsiz deganda haligi noto'g'ri tushunmanglar, biz uyatsizni boshqacha tushunamiz. Uyatsiz deganda hali avratni ochib olgan, uyat gaplar, u ham uyatsiz u, lekin bu gapni eshitib turib amal qilmagan odam ham uyatsiz o'sha ham. O'sha ham behayo o'sha ham. Buncha gapni bu buncha gap degan hali meni gapim nimasi bo'lsin? Ha, bu hadislar-ku bu oyatlar. Bu gapni men ham aytib berishim mumkin, qoraga ham aytib berishim mumkin, o'qib tayyorlansa aytib beraveradi hamma odam. Gap u bitta odamda emas, qaysi domlada emas, u aytilayotgan gapda, bu hadisda Allohni gaplari, oyatlar, hadislar. Shu gaplarni eshitib turibman. Juda chiroyli eshityapman, havas qilyapman. O'zi Namangan kelsam, mazza qilib ma'ruza qilaman nimagadir. Boshqa joyda topa olmay ilhom chetda keladi. Chunki odamlar zo'r eshitadi nima bitta. Shuna yoshlari ham, kattalari ham zo'r eshitadi. Zo'r eshityapmiz. Eshitib bo'yishda qoyil qilib qo'yamiz. Xudo amalini ham nasib qilsin ilohim. Hazrati Umar roziyallohu anhu aytdilarki, odamlar bazı odamlar bor. Yana shu amru ma'rufda fazilatiga taalluqli gapda. Amru ma'rufda bazı gunohkor insonlar bor, uydan chiqayotib bo'ynida yerdanida shu tuhoma tog'ichalik gunohlar bilan chiqadi. Yo'lidan bir amru ma'ruf chiqib qolib, ilm majlisiga chiqib qolib ana shu joyiga o'tirib eshitib uyga qaytganda nomayi amoli onadan yangi tug'ilgan farzandi qilib bo'ladi deganda. Cheki kelib qolsangiz bo'ldi ekanda. Eshitib qolsangiz bo'ldi ekanda. Agar mana shu joydan hammamiz bu gaplardan ta'sirlanib, xohlasa shu gunohlarimni tashlayman, endi yaxshi yo'lga yuraman, solih yo'lga o'taman desak, bu tavba bo'ladi. Tavba qilsak Alloh taolo chunondan xursand bo'ladiki, Alloh taolo shunaqa bandasini yaxshi ko'rib qoladiki, Allohni yaxshi ko'rishini endi bir inson bitta insonni yaxshi ko'rib qolsa, uning uchun nimalarga tayyor? Molini sarflaydi, vaqtini sarflaydi, shirin gap gapiradi. Alloh endi siz yaxshi ko'rib qolsa, ya qarang. Alloh taolo siz yaxshi ko'rib qolsa nima degani? Oho. Bitta podsho emas, bitta boy emas, bir palonchi piston emas, naq Alloh taoloni o'zi sizni yaxshi ko'rib qoladi-ya. Alloh sizni yaxshi ko'rib, uning uchun biz mana shu joyda gunohlarimizga tavba qilsak bo'ldi ekan. Auzubillahi minash shaytonir rojim. Innalloha yuhibbut tawwabina va yuhibbul mutatahhirin. Alloh taolo tavba qiladigan zotlarni yaxshi ko'radi. Ajoyib hadis bor. Rasulimiz alayhi salatu vasallam aytganlarki, agar bu dunyoda birorta banda hech kimlaring gunoh qilmay qo'ysalaring deydi qarang. Bu hadisni eshitib bir yayraverasizda. Bu hali gunoh qilib yurgan odamlarga umid beradi-da bu. Agar bu dunyoda o'lmalab yurgan banda hammasi gunoh qilmay qo'ydi, hamma farishta bo'lib ketdi. Alloh taolo bu qavmni hammasini ketkizib, uni o'rniga gunoh qilib tavba qiladigan odamlarni olib keladi deydi qarang. Tushundingizmi bu hadisni? Alloh taolo hech gunoh qilmaydigan odamdan gunoh qilib Xudoni tavba qiladigan odamni yaxshi ko'rar ekan, undan ham ko'rar ekan. O'shaning uchun men gunoh qilib qo'yganman u,
falan yıl çektim bu, falan yıl okuldum bu, bu kıldım bunu. Hiç haliki ümitsizlikke düşmeyken o şancı. Ümitsizlikke düşmeyken. Bir haliki otaonalar bo'ladi. Bolalarning ichida eng sho'xini yaxshi ko'radi. Eng sho'x, eng yali usqari top tepib aynaydi sindirgan ota-onasini bir aytganlarni qilmagan sho'xin. Hayron qolasiz, to'g'mi nimaga bu sho'xini yaxshi ko'rasiz? Bilmayman, mashinasini yaxshi ko'raman deb mana aytganimni qilmasa ham, uyda to'palar qilsa ham, nima qilsa ham, mana bitta o'zimning ammam bor shunaqa bir sho'xroq o'g'li bor, o'sha o'g'lini yaxshi ko'raveradi-da. Erkalataveradi. Nima bu o'g'lingizni yaxshi ko'rasiz? Bu kattangiz nima-ku? Eng yuvosh bu kattangiz-u. Boshqa-yu, desam, bu sho'xini yaxshi ko'rishim buni bir kelib erkalanishi ham bor-da buni deydi. To'g'ri deydi, sho'xligi ham qiladi deydi, yaramas deydi. Bergan pulimi deydi, men aytgan narsaga ishlan, men ko'chaga chiqib chayib ham keladi. Yoshligida bo'lsa sho'x bu yer, to'p deb aynaydi sindirgan. Lampishkadan sindirgan, duvo nimani pultini burab qo'ygan televizorni rosa kuydirib katta bo'lgan bu mana deydi. Lekin yo deydi shu bag'rimga kelib onajon deysa, desa hammasini unutib olaman-da deydi. Bu buni erkalanishi ham bor-da deydi. Sho'xligi ham bor, erkalanishi ham bor. Kelib onajon, voy dadajon desa, hamma sho'xliklarni unutib olaman. Alloh taolo ham shunaqa aytsa. Xo'p, shekkacha erkalik qilibsiz, shekkacha gunoh qilibsiz. Tavba qilingda, Xudosi yaxshi ko'rib qoladi qaytadan. Alloh taolo o'zini eshigiga bosh urib kelgan bandasini yaxshi ko'rar ekan. Alloh yomon ko'radi, qaysar bandan yaxshi ko'radi. Shu gunohini aytsangiz ham yo'q deb turadigan o'sha banda yomon. Alloh taolo modomiki gunohlarimizga istig'for aytib turar ekanmiz, gunohlarimizni tan olib turar ekanmiz, gunohlarimizni tan olib unga tavba, tazarru, istig'for qilib turar ekanmiz, Alloh taolo bizni yaxshi ko'raveradi. Shukr bo'ladi. Abu Lay Samarqandiy o'zlarining kitoblarida shu bilan inshaalloh ma'ruzamizni yakunlaymiz. Bir ajoyib gap keltirildi. Gunohni tark qilgan afzalmi yo ibodat qilgan afzalmi? Degan bir ajoyib bir bahs keltirildi. Abdulloh ibn Mas'ud Abdulloh ibn Abbos roziyallohu anhu dan so'rashgan ekan. Sizga qaysi odam mahbub? Taat diyem köp kıladiyen, günah diyem köp kıladiyen adam yakşı mı? Ya ki önce taat, ibadet, köp basıyor. Lekin halkayla günah kımaya diyen adam yakşı mı? Diyenlerdi Abdullah ibn Abbas. Menge günah kımaya diyen adam yakşı diyen. Günahını terk edeyim. Meyle ameli köp bulmasın. Keçesi bile teheccüd okumasın. Ya kündüzleri bile ruzu tutmasın. Lekin o şenge ibadeti az diyen, babarabalıkta hiç olmasın. Günah hem kımaya diyen adam. Aşı yakşı menge diyen. Günahını terk edeyim afzal. Günohni tark qilish afzal. Chunki ibodatni ham hamma qilyapti. Hajga borayotganlar ko'rsangiz, o haligi o'g'ri ham boryapti hajga. Yo masjidda safda turganlarni ko'rsangiz, zino qilib kelib ham o'shda safda turgan bo'lishi mumkin. Hikmatda aytiladiki, kullu safalatin ya'malu ta'ata, walakin la yatruku zanba illa al-karima deydi. Ta'atni ibodatni hamma qilishi mumkin, lekin gunohni kim tark qiladi? Haqiqiy banda tark qiladi. Günahını terk etmek için hakiki muhabbet, hakiki ihlas, mette etikad buluş gereği. O yüzden için Abdullah ibn Abbas, menge günahladı kem kıladı yani bende yakşadı yani kendiler. Günahını terk etmek için, yani bu yapıda et yapmaz. Nasıl biz ki, bana şu amrul maruf pandu nasihatimiz, çekki bir tevbege çakırgan bu basan değil mende yine orada. Günahlarımızı terk edelim, taşıyelim. Peygamber aleyhissalatu vesselam, terkü zarratin mimma nahallahu anhu hayrun min ibadati saqalayni deyenler. Bende bir zerreçelik günahını terk edişi insanı cinler kılıyken ibadetten yakşı deyenler. Ağdayı tağdayı ibadetler kımaylı. Lekin kıp yürüyen günahımızı toktatıyordu. Aşını uzayan min kattı ibadet eken dedi maksimum. İbadetlerde kabul buluşuyu Allah şartlar koyuyen. İbadat qildingmi riyo qilma, sunna qilma, namoz o'qiyasang sharti bor uni. Hamma ibodatga Alloh taolo shart qo'ygan. Lekin gunohni tark qilishga hech ham Alloh shart qo'ymagan oyatda. A'ud billahi minash shaytonir rojim. Wa amma man xofa maqoma robbihi wa nahana nafsa anil hawa
فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى Günahını terk etse bu cennet onu gidiyor. Yani. Kim ahirette Kudanı huzurunda turuştuğundan korksa وَنَهَا النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى Bana o nefsini günahdan tiyedigen bu ise bu cennet onu gidiyor. Günahdan tiyilişlikke şart koymayın. Günahdan tiyilirse palan şartlarda kısa demeyin Allah-u Teala. Lekin namaz okup adam cennetke girişin şartları var. Ahiretli bulsun, kıbleki yüzlensin, uksun, buksun. Riha kımasın, münafıklı kımasın, şu okuyakken namazda hoca kürsünlüğü kımasın. Gördünüz mü şartları var? Ruhuza tuttuysam şartları var. Namazda okusuysam şartları var. Zekat besiysem, hacge basıysam uzgarın şartları var. Hac bilen cennet topamazsın, hem ibadet bilen cennet yütemezsin şartları var. Lekin günahını terk kılıp cennet yütemen değil de hiç kadar şartı yok. Bu ne dedi yani? Şitte hazır buldu günahımı taş adım değil buldu cennetsizlik Allah halesi. Şitte hazır şu, ben uzun bilemem. Uzun kabul yani günah. Peki bu kişiye uzun yaşı bilen. Peki bu olayım, hemen uzun yaşı bilen uzun iki hemşe deyin. Şitte aynızlar, hemen uzunuz bilgen, uzunuz adamlardan yaşayan günahı buldu, toçke bir günden. Başı meseleden ki nokta buldu din, cennetsizlik Allah halesi. Hiç kananıma yok, şart yok. Şart yok. Lekin hazır ki yok böyle, maşı ihsanımdan cennet yütemezse şart koyuyor. Allah şart koyuyor. Yani. Riyak kılmasın, hoca kılsın, mahtan çağırıyor kılmasın, koşnesi yekiyoruz, yüz kılmasın, kança şartları var. Misal için de. Lekin günahını terk edelim, günahını taşıyalım, o da halası. Cennet bizgiyken, Allah-u Teala hamelerimizi, o da uzun rahmet eylesin. Şu cahide etilgen mes'ele mesailleriye, pedo nasihatleriye, amel kılıçdiği bahtin Allah'ım hamemizi, Ozu müyesser kısın, itibarlayıcı için rahmet. Hemen gen ahlini Huda ozu panahı da saklıp. Vadide deseyem buladı, Respublikemizdeyem en birinci itikadlı adamlar, qari alimler. Hemen gen bu bağlı indi. Huda bu makamdan, fakat hiç bu makamdan düşünmeyle ilahi. Tepeye yükselseler, yükseliler ki bundan düşünmeyle. Kim de hemen gen yekilse, ya dedi. Başka çeken halkı. Ha desiz. Urangan, ko'paygan, qori ko'paygan odamlari samimiy boshqa. Shu maqomda ilohim saqlab, bundan ham ziyoda bo'lishingizga Xudo o'zi nasibi ro'z aylasin. Bu xonadonda qilinayotgan ihsonlarni, haqiqatlarni Alloh qabul aylab. Bu kuyov bolamiz mana o'tgan yil to'ylari bo'lgan ekan. Bu yil mana o'g'il ko'rishib, ismlarini Muhammad Amin qo'yibdilar. Bu Muhammad Amin kelajakda qori bo'lsin, olim bo'lsin. Shu xonadonda Nurga to'ldiradigan, shu xonadonni Qur'onga to'ldiradigan, ilmga to'ldiradigan ahli salohlardan bo'lsin ilohim. Bugungi kunda xonadon ahlini qilayotgan ihsonlarni Alloh qabul aylab, qiyomat kuni deya oxiratlarga zaxira qilsin. Siz aziz mehmonlarni bosib kelgan har birta qadamlaringizdan Parvardigor olam o'zi rozi bo'lib, mana shu joydan ko'tarib, qo'ltiqlab cho'ntaklarimizga solib oladigan, olib ketadigan nasibalarimiz, pandu, nasihat, taqvo, amal Xudoning mag'firati, Xudoning rahmati bo'lsin ilohim. Quruq shu qorinni qappaytirib qaytmaylikda. Xudo shu holatdan Xudo o'zi saqlasin. G'ami, tashvishi dunyo bo'lib qolgan inson bo'lishimizdan Xudo o'zi biz saqlasin. Bu ihsonga xizmat qilgan aka-ukalar, oshpaz, choypazlar, yelib yugurayotgan mana u yoshlarimiz, ovqat toshib, non toshib, Xudo hammalardan rozi bo'lib xizmatlarini Allohim o'zi qabul aylasin. Xonadonda ayollari, qiz kelinlari, onaxonlarimizni Xudo o'zi panohida saqlasin. O'sha yillarni bilan qo'sha qaritishib, bir nikohda o'tishib, oxiratga borganlarda Oyisha onamiz, Xadija onamiz bilan bitta davrada bo'lishni Xudo o'zi nasib aylasin. Xonadonda tijorat, kasb-kordalarga Xudo o'zing barakot bergin. Bu xonadonga faqat yaxshi kunlar, to'ylar nasib qilgin. Allohumma solli ala abdika va rasulika Muhammadin va ala alihi va sahbihi ajma'in va oxiru da'vana alhamdulillahi robbil alamin. O bizlə rahmat etibarlar üçün qaragan qiyat qonaq bəsələrə ki dua qılamız. Auzu billahi minəş şeytanir racim. Bismillahir rahmanir rahim. فاذكروني أذكركم واشكروني ولا تكفرون يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة
اِنَّ اللّٰهَ مَعَ الصَّابِرِينَ وَلَا تَقُولُ لِمَنْ يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللّٰهِ اَمْوَاتُ بَلْ اَحْيَاءٌ وَلَاكِنْ لَا تَشْعُرُونَ وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُم مُّصِيبَةٌ قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ulvadigir olam tilovat qilgan oyat kalimalarni dargohingda qabul aylagin. Hosil bo'lgan ajru savoblardan mana shu xonadondan o'tib ketgan barcha marhum va marhumalarni ruhiga yetkizib qabrlarini Allohim o'zing munavvar ayla. O'tgan joylarni jannat bog'laridan qilgin. Uzoq yaqindan kelgan mehmonlarni, barcha azizlarni, qadamlarga ajr hasanot yozib, bizlar tarafdan o'tib ketganlarni ham g'orib rahmat, shoyishda jannat qilgin, ihsonlarni qabul aylagin, ya arhamar rahimin. Rahmat azizlar, xudo razı bo'lsin. Bu yerda vaqtga bir duo qilib qo'ying, qol aka. Xo'sh, bizdan qolib turgan zurriyotlar biz uchun duoi har qiladigan muttaqi bandalardan bo'lishini nasib qilgan Parvardigor. Parvardigori o'zing ko'rib turibsan, o'zing bilib turibsan. Qorakamiz mana ancha ma'sa qildi. Bu ma'vizalar biz uchun qalbimizga ta'sir qilib, gunohlardan chiqqan holatda hammamizda o'sha yerdan chiqib ketishini o'zingga nasib qiling Parvardigori. Parvardigori bizni shunday qilib, ulug' yetuk qilib, tarbiya qilgan ota-onamizni, barcha ahli islom va musulmonlarni gunohlarini kechirgan Parvardigori. O'zing rozi bo'ladigan amallar qilishlikni hammamizga nasib qilgin. Va sallallohu ta'ala ala xayri xalqihi va ala alihi va ashabi ajma'in bi rahmatihi ya arhamar rohim. Yeah.
Ah.